98 ekan. Narxi nechi pul edi? Лобовой chapda qo'yib 2200 yuborish qilib kerak beramiz endi. narxini. Nechi pul? 2200 oldi. Oxir, oxir. Beriladigan точка sini ayting. Moshin holati Bir zo'r. 1,5 ming, 1,5 ming. Ya, 1,5 ga juda arzon, super-ku. 100 talik temir gazi bor. Video registrator, музыкальный pulti bor. Umuman shu yo'q, maza qilib minsa bo'ladi. Nechi pul? 2000 dan ozroq. Kelishtirib qo'yib, Yo'qroq kelishtirib niyat ayting. edi. Nechi pul? Ozroq. 1800 bo'ladimi? 2000 qilib beraman. 1800. 2000 dollar tiniq bo'lsa berib yuboramiz. Baraka topib minishadi. 1900, ana, bor. Faralar led qo'yilgan, hamma joyi yaxshi. 1900. Mayli, beramiz, baraka. Baraka? Baraka. Bo'ldi, baraka. 1900 bo'ldi, 98-yil, balonlarni olib qo'yasiz. Mana. 13lik balonlar. Yangi 13lik balonlar taqilgan ekan. И orqasiniki bundan ko'ra sal ilgariroq ekan. Motorlari javob, a, motoriga. Zo'r, motor Motoriga haqiqatdan javob, zo'r. Lyuks без konditsioner, Sons motor, narxi 1900 dollar bo'ldi. Bunaqa narxlar, bunaqa shanslar faqat NBNda bo'ladi. Bizga obuna bo'lib qo'yib, bitta videoga like bosish esdan chiqmasin. Oldin ham xuddi shunaqa mashinani bundan balandroq ham qo'yuvdik. Klient ko'payib ketganligi uchun egasi narx navosini o'zgartirib olgan edi. Buni, mashinani shuning uchun, shunaqa bo'lmasligi uchun mashinani olib qolamiz. Bemalol NBN jamoasidan xarid qilishingiz mumkin.